Assalomu alaykum akalar, ukalar, hurmatli tomoshabinlari, chorva ishqibozlari. Bugungi video syomkamiz Farg'ona viloyati Rishton tumani Rishton chorva bozoridan bo'ladi do'stlar. Hafta kuniga yakshanba 2026-yil 28-iyun do'stlar. Do'stlar, mingta bo'lishimizga ozgina qoldi. Bir kanalimizga obuna bo'lib, подписка qo'yasizlar, layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz do'stlar. Biz sizlarga realniy sotilgan narxlarni batafsil yoritib berishga harakat qilamiz do'stlar. Qani ketdik unda. Molimiz savdosi ketyapti do'stlar. Bo'ldi, bo'ldi. Zo'r. 34 millionga savdo bo'ldi do'stlar. 10 litr suti bor ekan. Bolasi xunachi. Bola. 158. Katta go'sht. Besh yuz yetmish ekanda. 570. 570. Beshta molimizni 64 mingdan kiloga olishdi do'stlar. Bittasi 570 kilo chiqdi. Bunisi 550 kilo chiqdi. Unisi 650 kilo. Bunisi 650 kilo chiqdi. Hozir yana ikkita bor, uni ham tortishadi xudo xohlasa. Hammasini olib keldim senga. Tashlab borib keldim. Tasha, hammasini. Besh yuz olti kilo. 506 kilo chiqdi bunisi. 492 kilo. 492 kilo chiqdi. 64 mingdan taroziga tortib berishdi do'stlar. Zo'r, barakasini beraversin. 8 million 700 mingga qo'chqorimiz. Qo'ylar bir 60 kilosi bor do'stlar. 8 million 700 ming. Zo'r, barakasini beraversin. Sen chiqmadimi? Necha pul bo'ldi aka bu? 10 million 800. 10 million 800 ming kilosi. Ikkita sovlig'imiz. Qo'chqor qancha bo'pti? 2,7. 2,7. 6 million 800 mingga qo'yamiz mana. Aka ekan, hoji ekan. Zo'r. Barakasini beraversin qo'chqorimiz. Bo'ylari bir 60 ga yaqin. Xurramobodga ekan. O'sha tomonga Xurramobod. Qanchaga sotishgan? Men yozganman kelaman. Hoji qanchaga sotdingiz? 34 millionga. Yana bola molimiz. Bolasi qo'nashin. 34 millionga baho bo'pti do'stlar. Zo'r, barakasini beraversin. Islomjon necha pul bo'ldi? 21 million 600 ming, a? 21 million 600 mingga. Novosimiz zo'r. Necha pul bo'ldi ikkalasi? 31,5 million. Ikkita xonajinimiz. Zo'r. Mashina bormi, mashina? 31,5 million bo'lsa juda zo'r. Barakasini beraversin. Bo'ylari 1.20 plyus bor. Uchta qo'yimiz mana 9 million 700 mingga savdo bo'libdi do'stlar. Uchta qo'yimiz. Qancha bo'pti bu? 12? 10 million 200 mingga xonazinchamiz, zo'r. 10 million 200 ming. Bo'ylari 1 metr bor. Yo'q, farqi yo'q, yurib. So'raylikchi. Novvos qancha bo'ldi? 18. Zo'r aka, barakasini beraversin. 18 millionga novvosimiz. Bo'ylari 1.20 dan bor, balandroq. Qancha bo'ldi aka? Necha pul bo'ldi? 4 million 200 ming. Qo'chqorchamiz. Zo'r. Qo'chqor qancha bo'pti? Qanchaga oldingiz? 3 million 500 mingga. 3 million 500 ming. 511. Qancha chiqdi? 511. 511. Zo'r. Ikkala qo'yimiz 14 millionga savdo bo'ldi do'stlar. Barakasini beraversin. 14 million. Zo'r. Bo'ylari bir 50 dan baland. Novasini so'raymiz hozir do'stlar. Qancha? Qancha bo'ldi tog'a? 23,5. 23,5 million. Bo'ylari 1.20 dan baland. Hamma oshib ketadi-da. Qancha bo'ldi? 13 million 400 ming. Novoschamiz. Bozorda nima gap aka? Bo'ylari 1 metr bor. Qola qancha bo'pti do'stim? Qancha bo'ldi aka? 14,5, ha? Zo'r. 14,5 millionga mana novoschamiz. Qancha bo'ldi? 14,5 million deyishyapti. Bo'ylari 1.20 dan baland. Buzovcha necha pul bo'ldi? 10 million. Zo'r aka, 10 million bo'lsa zo'r. Barakasini beraversin. Novas qancha bo'ldi do'stim? 21 million 200 mingga ana novasimiz. Zo'r. 21 million 200 ming. Keyingi molimizni so'raymiz. Necha pul bo'ldi do'stim bu? Qancha bo'ldi? 12 million 600 ming, ha? Zo'r, xonajin 12 million 600 mingga. Novasimiz 23 millionga savdo bo'ldi. Barakasini beraversin do'stlar. Zo'r. Qancha bo'ldi aka? 13 dan qaytdi. 13 milliondan qaytdi xonajinimiz. 13 milliondan qaytdi xonajinimiz. Berishmayapti. Arzonda 13 millionga berishmaydi albatta. ...522. Zo'r. Qancha bo'ldi aka Novas? 16,7. 16 million 700 ming. Novasimiz. Necha pul bo'pti ikkalasi? 23 million, ha? Ikkita xonajinimiz. Zo'r. 23 millionga. Barakasini beraversin. Shu biri. Qancha bo'ldi aka? 16 million. Zo'r, xonajinimiz 16 millionga olinibdi. Barakasini beraversin. Necha pul bo'ldi aka? 15 million 400 ming. Bo'g'asmikan bu? Bugun qochdi. Mazza yaxshimi? Zo'rda mazza yaxshimi? 15 million 400 ming. Zo'r. Ha. Yana bola qancha bo'ldi? Qanchadan qaytdi? Qanchadan? 37 dan qaytibdi ena bola. Aka qo'lingizni olingchi. Qo'lingizni olasiz aka. Necha? 51. 551. 554 mingda olasan. Necha pul bo'ldi? 18 millionga mana. Xonajinimiz. Zo'r. Barakasini beraversin. 18 million. Qancha bo'ldi? 33,5 millionga mana. Bolasi xonajin siyirimiz. Zo'r bo'pti. 33,5 million. O'z oldingizmikan? O'z oldingizmi? Qo'shib oldim. Qancha berdi? Necha pul bo'ldi aka? 30 millionga mana 8 oylik bo'g'oz. 30 millionga zo'r, barakasini beraversin. 8 oylik bo'g'oz ekan. 30 oldimi? 30 oldi, bo'g'oz. 8 oylik ekan. Novoz qancha bo'pti novoz? 17 mi? 17 millionga novvosimiz. Qancha bo'ldi? 31 million 200 ming novvosimiz. Oba. Zo'r. Qancha bo'ldi novvoscha? 16 million, ha? Zo'r ekan. Barakasini beraversin. 16 millionga novoschamiz. Bo'ylari 1.20 dan baland. Qo'chqor qancha bo'pti, qo'chqor? 5 million 800 ming, ha? Zo'r, barakasini beraversin. 5 million 800 ming bo'lsa zo'r. Ena bola molimiz so'raymiz. Ena bola molimiz so'raymiz. Nech pul bo'ldi ena bola? 25,5 millionga savdo bo'ldi. Bolasini uvosini mana ena bola zo'r. 25,5 bo'lsa juda arzon. Layklarni bosib turamiz do'stlar. Rishton chorva bozoridamiz do'stlar. Layklarni bosib turamiz. Bugun bozor qandaydir yaxshi emas. Oluvchi yo'q. Mollar ham kam. Qo'ylar narxi ozgina ko'tarilib qolgan.